Nimaga korrupsiya bo'lyapti? Nimaga yer sotayapti? Qaqa qarayapti bu noinsoflar? 1-iyuldan boshlab kim mana shunday qilsa, rayon shahar hokimi qonun bor unga. Qonun ustuvor jazo muqarrar bo'lish kerak. Odamlar ishonish kerak. Korrupsiya yo'q O'zbekistonda. Hamma hokimga xulosa. 50 ming dollar para berayotganda qo'lga tushyapti. Mashina olishda qo'lga tushyapti. 30 ming qo'lga tushyapti. A bu nima tizim bo'lib ketganmi Samarqandda? Yurib ko'rib ko'rmasligi olganmiz 27 yilda. Endi shuncha vaqt ketib o'rgatganimda bular o'g'rilar paydo bo'lib. Endi bitta narsa bo'ladi. Qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'ladi. Obod qishloq va obod mahalla dasturi ijtimoiy va ishlab chiqarish infrastrukturasini rivojlantirish hamda aholining uy-joy bilan ta'minlash doirasida 7794 ta qishloq va mahallalarda bajarish lozim bo'lgan aniq ishlarni belgilab, bunga 18 trillion so'm mablag' yo'naltirilmoqda. Bu masalalar bo'yicha biz biron marta buncha mablag' yo'naltirmaganmiz. Endi shuni sifatli qilib 7794 ta qishloq va mahallaga yetkazishimiz kerak. Bundan tashqari aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, ichki yo'llarni qurish va ta'mirlash ishlariga yana qo'shimcha 300 million dollar ajratdik. Korrupsiyani oldini olish bo'yicha menga bir taklif berish kerak. Hammasini mujassam qilib, hammani ko'zini ochib berish kerak. Raqamlashtirishni qilmasak, korrupsiyani yo'q qila olmaymiz baribir. Eng katta narsa raqamlashtirish. Pullarni iqtisodiyot qilib, odamlarni manfaatdorligini, roziligini oshiraversak, jamiyat boshqa bo'ladi, o'zgaradi jamiyat. Sifat, muddat va adolat. Korrupsiyadan xoli tarmoq qilish kerak. Hammasi davlatning puli bu, xalqimizning puli bu. Nimaga korrupsiya bo'layapti? Nimaga yer sotayapti? Qaqa qarayapti bu noinsoflar? 1-iyuldan boshlab kim mana shunday qilsa, rayon shahar hokimi qonun bor unga. 50 ming dollar para berayotganda qo'lga tushyapti, mashina olishda qo'lga tushyapti, 30 ming qo'lga tushyapti. A bu nima tizim bo'lib ketganmi Samarqandda? Hamma viloyatlarga tegishli. Endi birinchi rahbar ishdan ketadi. Tizim bundan ham qattiq bo'ladi. Ana shuni bilinglar hammalaring. Qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'lish kerak. Odamlar ishonish kerak. Korrupsiya yo'q O'zbekistonda. Hamma hokimga xulosa. Alohida korrupsiya bo'yicha qarorni tezlashtirish kerak. Qonun ustuvor jazo muqarrarligini ko'rsatish kerak. Pul to'lab berdik. Bular o'g'irlik uchun qilganimiz yo'q-ku buning uchun. Odamlarni eshitish uchun qilyapmiz. Odamlarni og'irini yengil qilish uchun qilyapmiz. Dehqonobodda ichimlik suvi yo'qligi mana armonim. Yurib ko'rib ko'rmasligi olganmiz 27 yilda. Endi shuncha vaqt ketib o'rgatganimda bular o'g'irlar paydo bo'lib. Endi bitta narsa bo'ladi. Qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'ladi.